Yong'oq bargining ikkita eng foydali xususiyati haqida aytib o'taman. Quloq soling va do'stlaringizga jo'nating birodarlar. Uy sharoitida agar sizda sahr diabet bo'lsa, qand kasalligingiz bo'lsa birodarlar, uy sharoitida bepul maslahat. Quloq soling birodarlar, agar sizda sahr diabet bo'lsa, mana shularning bargini yulib olib, quritib, bir choy qoshiqini 200 grammga damlab yarim soat, 200 gram ertalab, 200 gram kechqurun tayinlab ichsangiz agar qondagi qand miqdorini pasaytirib beradi. Uy sharoitida birodarlar, agar qoningiz quyuq bo'lsa, qon suyuqtirib beradigan xususiyatga ega. Damlab iching, xudo xolasa 3 kunga natijasini beradi. 3 kunga natija ko'rasiz. Sahringizni normallashtiradigan xususiyatga ega. Agar parazitlar birodarlar, gijja bolalarda, yosh kattalarga gijjalar bo'lsa, parazitlar bo'lsa, buni ham bir choy qoshiqini quritib, 200 gram damlab kun davomida ertalab 200 gram, kechqurun 200 gram iste'mol qilinsa, manaman degan gijja parazitlarni tushirib beradigan xususiyatga ega. Kitobdan olib aytyapman, do'stlaringizga jo'natib qo'ying. Yong'oq bargi hamma joydan topsangiz bo'ladi birodarlar. Mana manzara.